Nima qilib qo'ydingiz menga deyapti. Eriga menga nima qilib qo'ydingiz degan ayolni oxirati qoladi deb o'ylaysizmi? Bugun noshukur bugun. Nonko'r bugun. Payg'ambarimiz alayhi assalomda doim eslanadigan bir hadislari bor. Agar deydilar. Uyg'onganingda bunday quloq solsang, yashab turgan joying tinch bo'lsa, degan urush bo'lmayapti. Tankalar yurgan yo'q. Osmondan bombalar tushmayapti. Ey quloq solsang tinch. Bittasi. Ikkinchisi bunday a'zoyinga qarovding, quloq eshityapti, ko'z ko'ryapti, og'iz gapiryapti, oyoqlar dvijeniyada qimirlayapti. Shalub bo'lmasang, ko'rib bo'lmasang, karob bo'lmasang, insult bo'lmasang, jinno bo'lmasang. Bu ikkinchisi. Qarovding, yeguliging bor. Bilgin ey ummatim, senga o'sha kuni bütün dünyada nimet hammasi senga berildi degan.